Bayskiy qo'shib qo'yasan. Halle! Yalla habibi deng. Ma'nosini bilmasdan rosa gapirdinglar o'sha videoda lekin. Nima edi o'zi? Endi. Dubayliklar mashhur gap-ku. Yalla yalla degani, o'yna degani. Yalla habibi degani qiz bolaga nisbatan gapiriladi. Siz u bechara anaqa okaga gapirgansiz u gapni. Bechara emasdir aka ham. Endi baribir tushunmasdan gapirib tashlagansizlar-da. Qulpinay bor, shuni ham so'rang. Ana u ham kam bo'lib qoldi. Buni hozir bundoq tez chiqamiz-da, ustiga shokolad quyiladi-ku. Shokolad hozir bambitlariga kirib ketmasligi uchun buni tekislab chiqish kerak. Tekisla, tekisla, tekisla. Qo'l bitta yuvoramiz. Bu karborat angridring. Kel, manimki bitta qo'yayotganimni olsang bo'ldi. Ketdimchi? Yaxshi qiz. Stop. Davay keling, qo'yish o'rning bo'ldi. Oxirini bitta ikkita qo'yayotganim videoga. Baribir qotadi-yu, yo ozgina nima rolini-da. Qotadi, qotadi. Kun salqin. Kun salqin, xudo xohlasa qotadi. Bular qatdan biladi, yoshli. Faqat kar-kar qilishni biladi. Somsaga. Bilaman. Ketishim kerakmi? Shundan. Bo'ldi, endi qilaversam, ketaversam bo'lmaydimi? Yo'q. Qayerga? Somsagam? Ko'tarilib qoladi. Yo'q, tekis qilib qiling amallab. Ko'tarilmasin. To'st keskanda chiroyli chiqadi-da. Xo'p. O'zingiz bilasiz. Bos. Shokolad qo'y. Ichida. Texnologiya. Yo'q, ko'p qo'ya olmaydi. Slichni yoqish narsa qilmaydi. Ushlab tur. Nimani shu? Qozonnimi? Ha? Issiq-ku. Voy,